Kekslem. Shalpay. Har holda men hammanglardan birinchi kelganman. Ana. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Labbay, oyijon. E, xayriyat ey. Sizlarni bugun bir xursand qilay deyapman-da. Ko'chaga chiqamiz. Hamma pardozini qilsin. Tez, chaqon chaqon bo'linglar, qani? Rostdan. Направо. Oyijon, nahotki bizni ko'chaga olib chiqsangiz? Albatta, sizlar ham bir yayranglar deyman-da. Oyijon, agar sir bo'lmasa, qayerga boramiz? Voy jibla jibonim. Sir emas. Bozorga boramiz, bozorga. Bozorga? Yoqmadimi? Смирно, направо. Tez, tayyor bo'lib chiqsin. Шагом марш. Bir, ikki, sekin, sekin. Oyijon, bozorga qaysi ko'ylagimni kiysam ekan? Voy jonim ey. Har holda to'yga ketmayapmiz. Bozorga. Ha. Bo'ling, Xo'p, bo'la bo'ladi, qoling. hozir. Chaqqon, chaqqon. Ha, kelinlar, a, kelinlar. Men ham kiyinishim kerak. Qani bo'linglar. Tez-tez chiqqin hammang, saflan. Saflan. Eshikni berkit. Hozir. Qani, bo'linglar. Ana. Ha, bu taksi Ha. chaqirdingizmi? Hozir yo'l tirband shekilli. Uf, kelmayapti-ku. Voy. Opa yo'lda buzilib qolgandir-da. Nafasingizni shamol uchirsin, xo'p? Voy. Opa shamol yo'q-ku. Qayerda uchiradi? Mana shamol, mana. Opa shamol yo'q, mana. Yo'q. Ey, jinni bo'lib qolganmisiz? Majoziy ma'noda gapiryapman. Ona tilidan 3ga o'qiganingiz bilinadi-da. Uf, hozir mahallani boshlaringizga ko'tarasizlar ya. Voy sharmandalar. Sizlar o'sha uyda o'tiraveringlar. Mana shu yerimga keldi-ku bu janjallaring. Hozir hammangni qaytarib yuboraman-da, bitta o'zim ketaman. Taksi sizlarni ko'rsa qochib ketadi. Oyijon, so'rasam maylimi? Taksist mashinada qochadimi yo piyoda qochadimi? Oy, siz bir o'ylab ko'ringchi. Siz piyoda qocharmidingiz yoki taksida? Mashinada albatta. Ya, bo'pti-da, u ham endi mashina turganda piyoda qochmaydi-yu. O'sha o'zim ham hayron bo'ldim-da. Mashinasi turib piyoda qochmasa kerak. Kalla ishlamaydi-da, ha, mayli. Ha, hozir kelib qolsa-chi, birin-ketin bitta-bittadan o'tiringlar, xo'pmi? Odamni sharmanda qilmanglar. Xo'p, bo'ladi. Oyijon, birinchi o'zim chiqaman. Voy, nimaga siz chiqarkansiz? Chunki men katta kelinman. Nima, sizni shoxingiz bormi? Shoxim bor. Qani ko'rsatingchi shoxingizni, Oling mana shuni. qo'lingizni. Voy, voy, ey. Xudo sizlarga bas kelsin-da. Qaytar mashinangni, kerak emas. Sizlar piyoda yurishinglar kerak, toq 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 qilib. Hurmatinglarni bilmadinglar. Oldimga to'shamang. Qani, yurlaring. Tegma. Shagon Keling, marsh. oyijon. Insonlar bilan ko'chaga ham O'zim chiqib yordam bo'lmaydi beraman ya. sizga. Rahmat bolam, sog' bo'lgin. Kuning xayrli o'tsin ilohim. Voy. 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 Oyog'im ey. Voy. Ha, kalitni menga bering-da. Bozorliklarni olib kiringlar. Xo'p bo'ladi, oyijon. Voy. Voy jonim, ey. Opajon, Ha, bozorliklarni o'zingiz olib kira olasizmi? Oyog'im yaramayapti. Ha, xo'p, xo'p. Xo'p, mayli. rahmat. Voy. Voy. Voy, oyog'im. Menga qarang, Davlatgul. Siz bozorliklarni olib kiring. Men oyijonga qarayman, xo'p? Oyijon, nimasiga qaraysiz? Kirib ketdilar-yu soppa-sog'. Unda ovsinimga qarayman. Ko'rdingiz-ku, oyog'i uyushib qoldi. Av, oyog'i ushgan bo'lsa, hozir o'ziga keladi. Nam. Namuncha qahringiz qattiq-a? Becharaga rahmingiz kelmaydimi? Insonmiz-ku axir. Mayli, xo'p, shunaqa qilaman. Ha, shunaqa qiling. Tangisi. Voy ey. Ovsin. Bozorliklarni olib kirib qo'ying, xo'p? Xo'p, opa. Xo'p, mana hozir yo'ldaman. Yurib ketyapman. Ey! Voy! Bozorlikni ovsinlarim olib kirib ketish shekil. Bo'lmasam o'zidan o'zi yurib ketmaydi-ku. Ovsinlarim olib kirib ketgan. Ha, kelinglar, charchamadinglarmi? Yo'q, Yo'q, oyijon. Oyijon. Ha, yaxshi. Qani? Xo'sh, bozorlikka qancha xarajat qilibmiz? 1 million sarfladik, oyijon. Yo'q, adashyapsiz. Ha, 1 million, opa. Mevalar ham oldik-ku. 1 200 000 so'm sarfladik, oyijon. Ha, mayli, bozorliklarni olib kelinglar, ko'ramiz. Hisoblaymiz. Bozorliklar qani o'zi? Bilmasam, sizlar olib kirdinglar shekil. Men Davlatgulga aytganman. Men sizga aytdim-ku, oxirgisini olib kiring deb. Men bitta qarasam mashina shundoq yurib ketdi. O'yladim sizlar olib kirib ketdinglar deb bozorlikni. Nima? Voy! Voy! Voy dod! Xonavayron bo'ldim. Yugur, to'xtat mashinani hammang. To'xtating. Yugur! Voy, to'xta. To'xtang! Voy dod! Voy, bu kelinlarni dastidan dod! Bu kelinlarni dastidan o'zim borsam bo'lar ekan-a. O'zim borsam bo'lar ekan-a. 1 200 000. 1 200 000. Voy! Yo'q, ketib qopti. Voy, endi nima qilamiz, opa? Oyijon o'ldirib Oyijon o'ldiradi. Terimizga somon tiqadilar, oyijon. Zaynigulxon, sir bo'lmasa, siz yuguryapsizmi yo yuryapsizmi? Yuguryapman. Keldim-ku mana. Sizchi yugurish musobaqasida aslo qatnasha ko'rmang, xo'p? Baribir yutqizasiz ekan. Menga aytguncha o'zingiz yugursangiz bo'lmaydimi? Endi oyijon bizni o'ldiradilar. Terimizga somon tiqadilar. Opa, sir bo'lmasa samonni qayerdan oladilar? Voy. O'zicha hammasi sizni deb bo'ldi, o'sin. Iye, sir bo'lmasa, men nima qildim? Nimaga bagajdan paketlarni olmadingiz? Iye, nimaga shuncha og'ir yukni men ko'tarishim kerak ekan? To'rtta bilag'on ayol turib hammasini nega menga tashlab ketasizlar? Bitta uyimdan. Oyijon. Ha, nima bo'ldi? Oyijon, rosa laylaygan kelin olgan ekansiz-da. Men birinchi bo'lib yugurdim. Qolgan o'sinlarim salqin joyda pista chaqib o'tirishdi. Shoshmang, shoshmang. Mashinaga yetib bordingizmi, yo'qmi? Yo'q, oyijon. Yetolmadik. Voy, xonavayron bo'ldim. O'sinlarim birga harakat qilishmadi-da. Mendan boshqa hammasi dangasa. Ish yo'qmas. Bitta men mehnatkashman, oyijon. Oyijon, mana bu keliningiz mahallani o'rtasida men bilan janjallashyapti. Ye, sizdan chiqdi-ku. Nimaga mendan chiqadi? Siz narsalarni olib kirishingiz kerak edi-ku. Men sizga Men hech kim aytgandim, bilan janjallashganim yo'q-ku. Qo'ysangizchi, mahallani nomer 1 urushqog'isiz-ku. Nimaga men urushqoq bo'larkanman? Men urushqoq bo'lsam, siz g'iybatsiz, tushunarlimi? Men ham bu gapni eshitganman. Nima? O'chir hammang. Sizlarga yarim soat vaqt. Hammalaring lashlushlaringni yig'ishtirib, ko'zimga ko'rinmasdan yo'qol bu yerdan. Oyijon, nimaga? Voy, nega oyijon unaqa demang? Menga sizlarga o'xshaydigan urushqoq, g'iybatchi, bir-birini ko'ra olmaydigan ovsinlar kerak emas. Oyijon, Oyijon. Oyijon.